Ana endi bugünkü konumuzun ikinci praktikası ki. Praktika değil miydi bu aslında? Bugünün özü de tayarlıysa ve grup ki bugünün özü de taşıysa ertelepini kutup oturmuyoruz. Bu jarayon budilnik yaratish mo'jizasi deb ataladi. Bu mo'jiza sevgi bilan, mehr bilan, o'zingizga bo'lgan kuchli a'lo kayfiyat bilan bajarishga harakat qiling. Xohlagan muzika ringtonni telefoningizga o'rnating va diktofonni ezgan holatda o'zingizga bugungi kunni qanaqa boshlamoqchisiz? Masalan, seni eng omadli, eng yaxshi kunlar kutmoqda. Xuddi budilnikda aytiladigan chiroyli affirmatsiya so'zlarini siz budilnik qilib, bemalol o'zingizga yordamchi qilib yaratishingiz mumkin. Bu budilnik nega kerak? Biz hali uyqudan uyg'onmasimizdan oldin aytganmiz, ong uyg'onmaydi va ong uyg'onmagan holatda budilnikdagi so'zlar siz uxlab yotganingizda yo'q, jiringlashni boshlaganda yo'q. Undagi so'zlar sizni ong ostingizga dasturlanishni boshlaydi. Ya'ni ong ostida birinchi eshitgan so'zlarni birinchi dasturlashni boshlaydi. Shuning uchun ham ertalabdan reja qilib, mana kuchli biznesmenlar yoki katta-katta korporatsiya sohiblari har biri erta tongdan kunini butunlay reja asosida boshlarkanda va kunni yarmigacha o'sha rejalarni 70-80% bemalol bajarib bo'lar ekan. Nima uchun? Chunki hali ong hali yaxshi uyg'onmasdan oldin siz uni dasturlaganingizda ongingiz siz xohlagan va xohlamagan, bilgan va bilmagan holatingizda ham ong ostingizdagi dastur o'z-o'zidan o'sha ertalab berilgan budilnikdagi buyruqlarni bajarishni boshlaydi va sizni kuningiz mazmunli va go'zal o'tishiga ko'makchi bo'ladi. Shuning uchun bugunoq budilnikni yaratishni boshlaymiz. Hammangizga omad, kuningiz xayrli o'tsin. Hammangizni yaxshi ko'raman.